Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Bugun matematika darsidan birinchi darsni boshlaymiz. Darsimiz nomi 2, 3 va 4 xonali sonlarni qanday qilib 11 ga ko'paytirishni ko'rib chiqamiz. Demak, men misollar bilan sizlarga tushuntirib beraman. Birinchi misolimiz 27 ni sonini 11 ga ko'paytirish. 11 soniga ko'paytirish. Demak, bundan 3 xonali son kelib chiqadi. 1-chi xonali sonning 1-chi raqami bizda 2 bo'ladi. O'zgarmaydi, ya'ni 27 ni 2-si o'zgarmaydi. Oxirgi raqami 7. 7 bu ham o'zgarmaydi. Va o'rtadagi raqam bizda qanaqa to'plashini ko'rsataman. 2 ni 7 ga qo'shamiz. 2 ni 7 ga qo'shsak, bu 9 bo'ladi. Va javob 297 bo'ladi. Demak, biz 27 ni 11 ga ko'paytirsak, 297 degan javobni tezda olishimiz mumkin. Keyingi misol. Keyingi misolda biz 58 ni ko'ramiz. 58 ko'paytirilgan 11 ga. 11. Demak, bundan ham 3 xonali son kelib chiqadi. 1-chi raqam o'zgarmaydi, ya'ni 5. 5 oxirgi raqam umuman o'zgarmaydi va bu 8. O'rtadagi son bundan oldingi misolga o'xshab topiladi va 5 ni 8 ga qo'shamiz. 5 ni 8 ga qo'shsak 13 bo'ladi. 13 3 o'rtadagi raqam yoziladi va 1 bundan oldingi raqam tepasiga yoziladi, ya'ni 1. Va bizga javobni 8 3 5 ni 1 ga qo'shsak 6 bo'ladi. Javob 638 degan javobni olamiz. Ya'ni 58 ni 11 ga ko'paytirsak 638 degan javobni olamiz. Keyingi misolimiz 3 xonali son bo'lib 538. 538 ni 11 ga ko'paytirish. 11 ga soniga ko'paytirish. Xo'sh, 1-chi raqam o'zgarmaydi. 5 deb olamiz, tushiramiz 5. Va oxirgi son 8 bo'ladi. 8. Xo'sh, o'rtadagi son qanaq topiladi? O'rtadagi son 5 ni 3 ga qo'shamiz. 8 bo'ladi. 8 va 3 ni 8 ga qo'shsak 11 bo'ladi. Buni oldingi misolni ko'rsatganimdek, 11 1 bu yoqqa yoziladi va 11 birinchi raqami bundan oldingi raqam, ya'ni 8 tepasiga yoziladi. Va bizda javob 8 1 8 1 ga qo'shsak 9 va 5. Javob bizda 538 ni 11 ga ko'paytirsak 5918 degan javobni olamiz. Keyingi misolimiz bizda 234 ko'paytirilgan 11 ga. 11. Demak, 2, birinchi raqam 2 bo'ladi va oxirgi raqam hech qachon o'zgarmaydi, ya'ni bu 4 bo'ladi. Demak, o'rtadagi raqamlarni topish uchun 2 ni 3 ga qo'shamiz. 2 ni 3 ga qo'shsak 5 bo'ladi. Va 3 ni 4 ga qo'shamiz, bu 7 bo'ladi. Va bu bizga javob bo'ladi. Demak,
234 rakamını 11 soniye ko'paytirsak 2574 degan javob chiqadi. Keyingi misolimiz. Keyingi misolimiz to'rt xonali son va bu 1248 ko'paytirilgan 11. Qo'sh. Birinchi raqam, birinchi raqam doimgidek o'zi tushadi. 1 bo'lib tushadi. Va oxirgi raqam 8. 8 bu doim o'zgarmaydi. Oxirgi raqam hech qachon o'zgarmaydi. Xo'sh, o'rtadagi sonlarni topamiz. O'rtadagi son 1 ni 2 ga qo'shamiz. Bu 3 bo'ladi. Xo'sh, 2 ni 4 ga qo'shamiz. Bu 6 bo'ladi. Va 4 ni 8 ga qo'shamiz. Bu 12 bo'ladi. Boyagi misolda ko'rsatganimdek, ikkisi bu yoqqa yoziladi va biri bundan oldingi son tepasiga yoziladi. Va bizda javob kelib chiqadi 8 2 6 ni 1 ga qo'shsak 7 3 va 1. Demak, to'rt xonali son 1248 ni 11 ga ko'paytirsak 13728 degan sonni olishimiz mumkin. Demak, bugun sizlar bilan ko'rib chiqdik, 2 xonali son, 3 xonali son va 4 xonali sonlarni 11 ga qanday qilib tezda ko'paytirish usullarini ko'rsatdim. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.